Andijon viloyati hokimligi binosi oldida tartibsizlik yuzaga keldi. Ijtimoiy tarmoqlarda Andijon viloyati hokimligi binosi oldida fuqarolar bilan yuzaga kelgan tartibsizliklar aks etgan videolavha tarqaldi. Ushbu holat yuzasidan Andijon viloyati hokimligi matbuot xizmati quyidagilarni ma'lum qiladi. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan videolavhada ma'lum bo'lishicha, fuqarolar o'zlarining shaxsiy murojaatlari bilan viloyat hokimligi binosi oldiga kelgan. Murojaat bilan kelgan fuqarolar yo'l harakati xavfsizligi qoidalariga amal qilmaganligi uchun tartibsizlik yuzaga kelgan. Shu kunning o'zida viloyat hokimining birinchi o'rinbosari Egamberdiyev tomonidan fuqarolar qabuli tashkil etilgan. Shuningdek, ushbu fuqarolarga viloyat hokimining qabuli tasdiqlangan jadvalga asosan har oyning oxirgi shanba kunida o'tkazilishi tushuntirilgan. Ma'lumot uchun murojaat bilan kelgan aholining murojaatlari ro'yxatga olinib, ijrosini ta'minlash uchun tegishliligi yuzasidan mutasaddi tashkilotlarga yuborildi va nazoratga olindi, deyiladi matbuot xizmati xabarida. Rossiya Idlibda Turkiya qo'llab-quvvatlayotgan jangarilarga aviazarba berdi. Suriyaning Idlib viloyatida Rossiya kuchlari bergan aviazarba natijasida Turkiya tomonidan qo'llab-quvvatlanayotgan guruhning 50 dan ortiq a'zosi o'ldirildi. O'nlab jangarilar yaralandi. Bu haqda huquq himoyachilarining so'zlariga asoslanib BBC xabar bergan. Qayd etilishicha, ushbu hujum mart oyida Rossiya va Turkiya vositachiligida tuzilgan Idlibdagi sulh bitimini xavf ostiga qo'yishi mumkin. Zarba Faylaq Ash-Shom guruhining Turkiya bilan chegara yaqinidagi Harem aholi maskanida joylashgan lageriga berilgan. Suriyaning inson huquqlariga rioya etilishini monitoring qiluvchi Britaniyadagi markazining ma'lumot berishicha 78 kishi vafot etgan. Turkiyada portlash sodir bo'ldi. Turkiyaning Hatay viloyati Iskandarun tumani markazida portlash sodir bo'ldi. Portlash terrorchilarni qo'lga olish operatsiyasi vaqtida ro'y bergan. Xitoy gubernatori Rahmi Dugan hodisa haqida bayonot berdi. Uning aytishicha, xavfsizlik xizmati tomonidan gumonga tushgan 2 nafar terrorchi ta'qib qilinayotganida portlash ro'y bergan. Ulardan biri zararsizlantirilgan. Operatsiya davom etmoqda. Portlash oqibatida halok bo'lganlar yo'q. Mahalliy ommaviy axborot vositalari xabariga ko'ra, portlash kuchi shaharning barcha qismlarida eshitilgan va sezilgan. Portlash sodir bo'lgan ko'chadagi binolarning derazalari singan. Shisha parchalardan jarohat olganlar bor. Armanistonning Tog'li Qorabog' janubidagi Kubatli shahri Ozarbayjon tomonidan egallanganini tan oldi. Ozarbayjon qurolli kuchlari Tog'li Qorabog' janubidagi Kubatli shahrini egalladi. Bu haqda Armaniston Mudofaa vazirligi vakili Arsrun Avanesyan ma'lum qildi. Kecha kechqurun janglar vaqtida Ozarbayjon tomoni Kubatli shahrini egallashga va bir nechta yo'nalish bo'yicha oldinlashga muvaffaq bo'ldi, deya ma'lum qiladi Avanesyan 26 oktyabr kuni bo'lib o'tgan brifingda. Uning so'zlariga ko'ra, bir nechta yo'nalish bo'yicha Ozarbayjon tomoni muvaffaqiyatga erishgan, biroq vaziyat qaltis emas. Armaniston Mudofaa vazirligi vakilining so'zlariga ko'ra, Ozarbayjon qurolli kuchlari 26 oktyabr kuni janubi-sharqiy yo'nalishda keng qamrovli hujumlarni amalga oshirgan va bir vaqtning o'zida shaharlarni o'qqa tutgan. Ozarbayjon prezidenti Ilhom Aliyev 25 oktyabr kuni Zangilan, Jabroil va Kubatli tumanlarining bir qator qishloqlari, shuningdek Kubatli shahri qo'lga olinganini ma'lum qilgan. Atambayev ochlik e'lon qildi. Qirg'izistonning sobiq prezidenti Almazbek Atambayev Bishkekdagi tergov izolyatoriga o'tkazilganidan so'ng ochlik e'lon qildi. Bu haqda uning advokati ma'lum qilgan. Huquqshunosning so'zlariga ko'ra, Atambayev ilgari o'limga hukm qilingan mahbuslar saqlangan yerto'laga joylangan. Binoda 26 oktyabrdagina isitish ta'minoti ishga tushirilgan, ustiga ustak u yerda kanalizatsiya ishlamaydi. Almazbek Atambayev 2019-yil yozda jiddiy jinoyatchini noqonuniy ozod qilish bo'yicha korrupsiyada ayblanib 11 yilga ozodlikdan mahrum qilingandi. Shuningdek, u Qo'ytoshda sodir etilgan voqealarda ham ayblanmoqda. 4 oktyabr kuni bo'lib o'tgan parlament saylovlaridan so'ng Bishkekda tartibsizliklar boshlandi. 6 oktyabrga o'tar kechasi Atambayev namoyishchi olomon tomonidan qamoqxonadan ozod etildi. 9 oktyabr kuni u mitingda qatnashdi. Keyingi kuni uni yana hibsga olishgan. Turkmanistonda 1 noyabrdan to'liq karantin joriy qilinishi mumkin. Ma'lum bo'lishicha, hozirgi paytga qadar koloniyadagi 500 nafar ayolda COVID-19 aniqlangan. Shuningdek, Lebab viloyatidagi epidemiologik vaziyat ham jiddiylashmoqda. Viloyatdagi karantin zonasida 10 kun avval bir necha kishida koronavirus
aniqlangan. Turkmaniston hukumatiga yaqin manbaning xabar berishicha, ayollar koloniyasida koronavirus tarqalgani, shuningdek Lebab viloyatidagi vaziyat murakkablashayotgani sababli butun mamlakat bo'ylab qat'iy karantin choralarini joriy qilish masalasi jiddiy muhokama qilinyapti. Qaror hali qabul qilingani yo'q, biroq 1-noyabrdan hududlarning to'liq izolyatsiya qilinishi, jumladan ichki aviaqatnovlarning to'xtatilishi, harakatning taqiqlanishi, xususan Ashxobodga boshqa viloyatlardan kirishning taqiqlanishi kutilmoqda. Shavkat Mirziyoyev qurilish sohasidagi loyihalar bilan tanishdi. Prezident Shavkat Mirziyoyev 26 oktyabr kuni qurilish sohasidagi loyihalar taqdimoti bilan tanishdi. Keyingi yillarda mamlakatimizda bunyodkorlik ko'lami kengaydi. Ayniqsa ko'p qavatli uylar qurilib, aholining eng muhim talabi qondirilmoqda. Xususan joriy yilda qishloqlarda 12 mingdan ziyod, shaharlarda 18 mingdan ortiq ko'p qavatli turar joy binolari barpo etilmoqda. Sardoba suv omboridagi hodisadan keyin Sardoba hamda Mirzobod tumanlarida qisqa muddatda 86 ta 5 qavatli uy qurib bitkazildi. Davlatimiz rahbari mutasaddilarga ushbu tajribadan foydalanib, loyihalarni takomillashtirish, turar joylarini aholi uchun yanada arzon qilib qurish bo'yicha ko'rsatmalar bergan edi. Shunga muvofiq 5 qavatli uylar loyihasi qayta ko'rib chiqilib, xonadonlarning joylashuvi va xonalarning ichki maydoni maqbullashtirildi. Qurilish materiallari loyihaga mos o'lchamda ishlab chiqarildi. Isrof bo'lmaydi. Hovli va yo'laklarga sensorli elektr chiroqlari qo'yiladi. Bu kabi tejamkor choralar natijasida uylarning narxi o'rtacha 30%gacha arzonlashadi. Prezidentimiz ushbu loyihani ma'qullab, bunday turar joylarga aholi zich joylashgan barcha tumanlarda qurish zarurligini ta'kidladi. Yana bir loyiha Toshkent davlat texnika universiteti hududida zamonaviy o'quv va malaka kompleksi barpo etishga qaratilgan. Dunyo tajribasidan ma'lumki, ko'plab mashhur ilmiy muassasalar universitetlar ichida joylashgan. Rejalashtirilayotgan majmua ham shu hududdagi Toshkent davlat texnika universiteti, O'zbekiston milliy universiteti hamda Turin politexnika universitetidagi jami 36 ming talaba, 2 mingdan ziyod professor o'qituvchilar uchun shunday markaz bo'lishi ko'zda tutilmoqda. Bu yerda bir paytda 500 ta startap rezidentlari, 120 ta ishlab chiqarish korxonasini joylashtirish mumkin bo'ladi. Toshkent shahrida aholini arzonlashtirilgan oziq-ovqat mahsulotlari bilan ta'minlash chora-tadbirlari haqida ham ma'lumot berildi. Joriy yil 2 oktyabr kuni Qoraqalpog'istonga safar chog'ida Nukus shahrini obodonlashtirish, aholining dam olishi uchun sharoitlarni kengaytirish bo'yicha ko'rsatmalar berilgan edi. Shu maqsadda shaharning istiqboldagi zamonaviy markazini barpo etish bo'yicha loyiha ishlab chiqildi. Unga muvofiq ko'chalarni kengaytirish va ko'kalamzorlashtirish, ko'llar va istirohat bog'lari tashkil etish, savdo va maishiy xizmatlarni ko'paytirish nazarda tutilgan. Prezident ushbu loyihalar bilan tanishib, ularni takomillashtirish bo'yicha ko'rsatmalar berdi.